Yengil, gulli, стойкий ifor izlayotgan opa singillarimiz uchun прямо basic iforimiz ham shunaqangi yoqimli hisoblanadi. Yengil gullar ifori birinchi sepganingizda o'tkirroq hid keladi, lekin уже bir daqiqadan so'ng sizdan shunaqangi yoqimli, takrorlanmas, me'daga tegmaydigan shunaqangi ajoyib ifor taralib turadi. Demak, 5 soatdan 8 soatgacha kiyimlarga sepganingizda 2, 3, 4 kunlab ham turadi, chunki ustimizdan kiyadigan kiyimlarimizga sepganimizda judayam стойкий ligi judayam zo'r. Men o'zim bu parfyumdan foydalanaman, o'shaning uchun ochiq holatda ko'rsatib beryapman. 50 milligramm bo'ladi. Hozirgi katalogda chiroyli chegirmali narxda onlayn Faberlic magazindan buni склад narxida olmoqchi bo'lsangiz, tezda 90 689 45 raqamiga Telegramdan, WhatsAppdan yozsangiz, men sizga batafsil ma'lumot beraman onlayn magazindan qanday qilib bu mahsulotni chegirmada olish bo'yicha. Hoziroq murojaat qiling va ajoyib, yoqimli, takrorlanmas parfyumni siz склад narxida olish imkoniyatini qo'lga kiriting.